Assalomu alaykum, Mirjalil media kanalini kuzatib boruvchi Chorboshi bozori. Mana bugun Surxondaryo viloyati Oltinsoy mushoda shamba mol bozorida turibmiz. Mol bozor narxlarini qo'ldan kelgancha ortib borish harakat qilamiz. Videolarimiz haqida va kamchiliklar bo'lsa, oldingizda so'rab qolaman. Videolarimiz rivoji uchun bitta dona like va subscribe butonini bosib qo'yishni unutmang. Undan keyin yangi videolar o'tkazib yubormaysiz, do'stlar. Bugungi hafta kuniga keladigan bo'lsak, 5 iyun 2021-yil. Mana soatimizga qaraydigan bo'lsak, 5'ten 45 minut o'tdi mana. Odamlar ham endi savdosi avjida hozir. Qo'ylarga ham kelib oldik mana. Birinchi sovg'alardan boshlab, keyin qo'y qo'zlarga o'tamiz, xudo xolasa, qo'chqorlar hammasi olinadi. O'shaning uchun videoni oxirigacha ko'rishingizni maslahat bergan bo'lardim. Mana boshlagan sovg'alar. Qanchadan bo'ldi aka? Sovg'a. Qanchadan bo'ldi? 16'dan. Bir joyga 16'dan bo'layotgan ekan, qutsoq chora ekan. Degani 2 ta to'g'on bo'ladi, 2 ta to'g'on qo'ylar ekan, zo'r ekan lekin. Zo'r ekan, qutsoq chora qo'ylar deyapti, vashi zo'r ekan, bir 6'dan so'radi deyapti. Nömer qo'yib beramizmi? Nömer qo'yib beramizmi? 91lik. 91lik, xo'p. 516. 516. 2664. 2664. Ikki tug'anda endi tusoq degani, to'g'rimi? Birinchi, ikkinchi. Birinchi, ikkinchi bola telefon qilasizmi? Tusoq chorib qo'ylar ekan. Telefon qilasiz. Uyda zo'rlari ham bor. Bor, bor, ha. Bor, akamizda bor. Telefon qilasiz, bemi buni. Bu yegiz suv berganmi, tog'a? Yegizmi bu? Ha. Nech pul bo'ldi? Yegiz ekan. Hozir qancha qilyapti? Qilgani yo'q. 2.5 qilgan ekan mana ertalab. Mana yegiz qo'zili qo'ygan mana. Zo'r ekan lekin yegiz qo'zili qo'yakan. Ikki tug'on qo'yma, tog'a. Shakan. Shak. Shak bo'lsa 2 ta bo'ladimi? 2 ta tug'on qo'yadi mana. Nechun bo'lyapti bu? Zo'r ekan. Mana. Yer ta'minam 2.5 qo'ydi. Shak shayapti. Ha, bu shak ekan. Zo'r ekan. 2.5 qizam bermagan ekan. Qancha qoldi aka qo'zil qo'y? Hali 2 millionga bermayapmiz. Birasini. Bolasi erkak mirg'achmi uning? Bolasi urg'och. Urg'och 2 millionga bermayotgan ekan. Bunisinichi? Bunisin. 23 deyapmiz hozir savdo bo'lgani. 23 deyilyapti savdo bo'lgani. Nargis 2 million savdosi katta ekan. Nargis salgina. Nechta tug'on qo'ylar bular? Bir ikki tug'on qo'ylarmi? Ha, bir ikki. Bir ikki uch tug'on qo'ylar ekan mana. Zo'r ekan. Nomer bormi yo'qmi? Uyda bormi izi yo'qmi? Yo'q, ha, izi yo'q ekan. Zo'r ekan. Qanchadan bo'lib turibdi qo'zlar, jon? Qanchadan bo'ldi? Qo'zdan qanchadan bo'ldi? Qanchadan bo'ldi aka? 11, 20, 11, 1 million har xil ekan mana lekin. Zo'r ekan, katta-katta qo'zlar mana. Katta qo'ygan ekan qo'zlarimiz, katta-katta ekan zo'r ekan. Qo'chqarma bilan hammasi irg'ach aralashma. Irg'ach aralash. Aralash, ha? Aralash ekan mana. Irg'ach erkak aralash ekan. Nomer bormi? Oladiganda telefon qilsin deymizda. Ayting. Olmaydi. Ayt, ha, ayt sen. Sen o'zingkini ayt, o'zingni garan qil keyin. 97lik, xo'p. Ayt. 785. 4780. 1780. 5mi? 5 ekan. Telefon qilasizlar mana qo'zlarimiz. Oladiganda telefon qilsin deydi, olmaydiganda qilayotgan ekan. Soliqlarni ko'raylikchi. Soliqlar qanchadan bo'libdi aka? Yo, qo'chqarmi bular hammasi? Qo'chqar ekan. Qanchadan bo'ldi aka bular? Qo'chqarlar 1650dan 1650 so'mdan bo'layotgan ekan mana qo'chqarlarimiz. 1650dan ekan. Soliqqa o'xshab ketar ekan-da. 1650dan ekan. Bular qanchadan bo'libdi aka?
Qo'chqor aka. Qanchadan bo'ldi? 27 dan? 27 dan aka, mana 2700 ming so'mdan bo'layotgan aka qo'chqorlarim. 2700 dan aka. Zo'r ekan lekin. Qo'ying, hozir ko'ta tushirdik-ku. Qancha bo'ldi aka qo'chqor? 29. 2900 ming so'm bo'pti mana. 2900 ming so'm bo'pti. Yaxshi ekan lekin kilolar. Klass qancha taxminan ayta olasizmi? Taxminan 50 kilo qiladi ukam. 50 kilo qiladi, bobomiz biladi mana. Aniq ayta olmayman. Yo, endi taxmin qilasiz deb. 50 kilo qilishmini. Ha, shunday, shunday. 50 kilo qiladi deb taxminan aytilyapti. Tog'am, bobomiz aytayapti, bobomiz. Sigaret bergan. Qo'chqorlar qanchadan bo'pti ular? 2 milliondan? 2 milliondan bo'layotgan ekan mana qo'chqorlarimiz. 2 million so'mdan bo'layotgan ekan, so'raganlarga. Shunday hammasi. Shunday. Bu qanchadan bo'pti? Tog'a? 28 ga 23 armaga, mana bunisi 23 arm, bunisi 28 ekan. Mana farq bor ekan. Bu sotildi 2 millionga, shundaymi? Sotilibdi 2 millionga. 28 ga 23 ekan, zo'r ekanligi. Omadingizni bersin, tog'a. Qanchadan bo'pti bular? 6 milliondan deb aytib turadi. 6 milliondan? Ha. Ikkalasi 6 millionga ham qiyinda, 2 milliondan, 2 milliondan. Tog'a, bu yoq olingan o'zi. 18 million bo'ldi, shuday. Qancha bo'pti bular? Qancha bo'pti? 21 qilayotgan ekan. 2 million 100 ming so'm qilayotgan ekan. Mana buni olaman. 2 million 100 ming so'm. Mana qo'chqorlar ko'raylik. Qanchadan bo'pti bular? 22 dan bo'layotgan ekan. 2 million 200 ming so'mdan bo'layotgan ekan qo'chqorlarimiz. Men o'ma ketdim. O'yin ko'rayman. Mana 2 million 200 dan bo'pti qo'chqorlarimiz. Zo'r ekanlar. Bular qanchadan bo'lsa ekan? Qo'chqorlar. 32 dan bo'layaptimi? 32 dan ekan. 3 million 200 dan bo'layotgan ekan. Bularning ham narxi bir xilmi? Har xil. Ha? 32 dan ekan mana. 32 dan bo'pti. Qo'chqorlarimiz narxi bir xil ekan. 1 2 3 4 5 tasi bir joyda ekan mana 32 dan. Zo'r ekan. Ye, kam. Qo'chqorlar vash bor ekan. 32 dan savdo qildim. Qanchadan bo'pti aka bu? Qo'chqor? 1 million 800 dan. 1 million 800 ming so'mdan so'rayotgan ekan mana. 1 million 800 dan ekan qo'chqorlarimiz. 18 dan so'rayotgan ekan. Kattalarni ko'raylik. Qanchadan bo'layotgan ekan aka? Albatta. Bova? 3 milliondan. 3 million so'mdan bo'layotgan ekan mana. 3 million so'mdan bo'layotgan ekan. Zo'r ekan lekin. Bu yerda gigamont qo'chqorlar bor ekan. Qancha bo'lib qapti bu? Qo'chqor? So'ramayapti? So'ramayotgan ekan. Qanchadan bo'ldi tog'a? Bir aytvang, aytvang. Nimaga aytmaysiz? Aytmas ekan. Bu yerda gigamontlarni ko'ryapmiz. Qanchadan bo'lyapti aka? 9 yarimdan? Uzr tog'a. 9 yarimdan ekan. Har xil aka. Ha, qo'chqorimiz ham qo'chqor ekan. 9 million so'mdan bo'layotgan ekan 9 yarimdan. Rasmiy 9.5dan bo'layapti, zo'r ekan menga. Zo'r ekan. Shular ekan 9.5dan bo'ldi. Qanchadan bo'ldi aka qo'chqorlar? Yo. Hech puldan bo'layapti aka bular? Narxini aytmasak ham. Narxini aytmasak ham zo'r ekan, lekin mana bular 9.5 dan. Bular zo'r. Qo'yib qo'yishga o'sha bular. Ha,
9 yarım dedim ha. Sizge? Sonra atmışım mı? 23 mi dedi ya. Koçkarlar kancadan buldu? 3 yarım ve 4 milyon suma gönderdik. Vakıl gönderdik. 2 kişiye. 2 kişiye gönderdik. Zor gönderdik. 3 yarım ve 4 milyon. Var mı nömer? Aytın nömerde. 99'lik. 99'lik hop. 675. 63.49 mı? 19 aka mana zo'r ekan. Go'shka olaydiganlar bo'lsa. Men mana telefon qilas, akamiz uyda bor deyapti. Aka nechmi oldi? Ana endi mana qo'chqalar oboldi, endi qo'zilardan ko'ramiz. Qo'zilardan. Boshladik mana bismillahirrohmanirrohim. Qanchadan bo'pti bular? 18'dan bo'lyapti. Turishiga. Qo'yqo soyg'ichida 18'dan bo'layotgan ekan mana qo'chqonlarimiz. 1 million 800'dan bo'layotgan ekan mana. Nomer bormi? Nomer bor. Hozir nomerni aytib berasak, ko'raylikmi? To'g'ri, nomerni ayting aka. Uyda zem bor, ha? Ha, 97'lik. 97'lik, xo'p. 192. 192. 0191. 0191 ekan mana. Zo'r ekanligi. 0191 qo'chqar ekan. Hammasi qo'chqar, ha? Qo'chqar ekan hammasi. Shak. Shak qo'chqar ekan. Oldim, oldim. Mana suruv qo'ylardan ko'ramiz mana. Suruv qo'chqarlardan ko'ramiz. Qanchadan bo'pti bular? 2 yarimdan bo'ladi. So'rayaptimi 2 yarimdan? Aytilyaptimi? So'rayotgan ekan mana. 2 yarimdan so'rayotgan ekan qo'chqarlar. Qo'chqar ekan turishiga mana. Zo'r ekanligi. Ekanini so'ratyapti. Shu 2 millionli qo'chqarlar bor, qimmat etyapti, to'g'risini aytganman. Qo'zlar qanchadan bo'pti, tog'a? Qo'zlar har xil. Nech puldan? 13 ta so'rayaptimi? Aytdilar, qanchasini so'rayapti, so'rash qanday bo'lyapti? 11 dan so'rayotgan ekan mana. 11 dan so'rayotgan ekan, 13 dan aytilayotgan ekan mana, 300 ming so'mdan. Qo'zlar qanchadan bo'pti aka? Mana boshchaniki. Qaysi? Qanchadan bo'ldi aka? 15 dan aka. So'rash qanday bo'ldi? 12 dan qo'chqar emas, ha? Qo'chqar, qo'chqar. Qo'chqar ekan mana. 12 dan so'rayotgan ekan, 15 aytilayotgan ekan mana. Kattalari ham bor, aralash. Maydalari necha? Mana qanchadan so'rayapti mana buni? Ularni milliondan. Milliondan, ha? Uyda bor, nomer bormi? Bor, bor. Ayting nomerni. 91lik. 91lik. 321. 321. 32.95. 32.95. Olay deganda mana telefon qilsa mana. Olmaydiganlarga aniq qilmayapti? Qanchadan bo'pti bular? Qanchadan bo'pti? Bu qanchadan bo'lyapti bular? 1 million 300. 1 million. Qo'chqarma bular? Ha. Qo'chqar ekan mana. 1 million 300, 1 million har xil ekan. Zo'r ekan mana. Maydalari bor. Mana ular qancha bo'lyapti qo'zilar? Mayda qo'zilar. Ular 600, 700, 500. 500 har xil ekan. Nomer bormi? Nima ekan? Qo'yqa, sotilmay qolsa. Reis de oğlum. Oğlum da reis, oğlum da. Bunlar var, 9 milyonu kaçırdım, ikinci semene. Kaç yaptı bu kaçır? 47. Neçe? 4 milyon 700 ha? Vay böyle boyu verse ozuna gönderdi. Gelimden geliyor. 4 milyon 700 dedi. Mırcalal Medya. Kim? Mırcalal Medya. 4 milyon 700 Müslüman gönderdi. Zora gönderdi. Akşu zora gönderdi. 4 milyon 700 Müslüman gönderdi.
Hangi nam oldu bunlar? Kaç konu? 19 yarımdan. Bir şeyden 19 yarımdan sonra. Çok önemli bir şey. 19'dan sonra. Doğru geldi. Numaraların var mı Cihan? Numar var mı? Ait numaralı. 90'lı. 90'lı, hop. 225 02 01 mi? 02 01 çıkan klasımın zor akınlığı. Hoş geldin. Bir milyon değil yaptı. Bunlar ki? Ne var? 800-900. 800? 900. 900 tane gibi. Satılıp 900 müziğine satılıp zor akınlığı. Bir milyon ettiler. Soruyu biraz verdi yaptı. Bana bunlar kattılar bir milyon mu? Bir milyon suylar mı kattılar? Koç karak. Bir milyon su mu kattılar? Kaçıdan mı kodlar? Bileee. Kaçıdan mı kodlar? Atağa? Neçeden? 12 yarımda koç karma bulan bahsi? Hammas koç karma. 12 yarımdan bulan bahsi. Koç karmalarımız 12 yarımdan bulan bahsi. Üde var mı yok mu bize? Yok mu? Yok mu? Yok mu? Yaman akende bana tutalım bakalım. Hangi kuallar ki kozunuz? 13. 13 soru ekleniyor kozunuz. 13 soru ekleniyor. 1 milyon 300 milyon soru ekleniyor. Hangi adam bu kadar kabul eder? Bu kadar mı? Oğlum benim meydan kuallar. Bu kuallar var ki kozunuz. Kozlar kaçıdan mı oldular ki? Koçkarlar. 12'den? 17'den ekim var. Amiz. 17'den ekim var. Akkın yerine kompoş koyup. 700'den ekim var. Zor ekim var. Kaçıdan mı oldular? Bir milyon 300'den verme yaptı. 11'den kılık gidiyor bunu bunlar. Zor ekleniyor. Koç karanmaz ha? Rıvaç ekleniyor. Kaçı ne alındı bunlar? Harika. 1 milyondan koç kara. 1 milyondan alınıp koç kara.